Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hürmetli televizyon görüşler. İstiklal gündelik haberler programımızı görüşenlerine kızgın karşılayalımız. Ben Abdullah Yalqın. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve dünya kün tertibinde bulup atkan en muhim haberlerini huzuruna sunuşturuşumuz. Kınamızı dikkatler ekranımızı bulsun. Halkımız kündü bir cümle Xitaycı söz ögünüşke mecburlanmakta. 13 aprel ictimai taratqularda tarqalgan süratlik uçurlarda malum bolishcha Xitay tajavuzchilari Sharq Turkiston xalqiga har kuni bir jumla Xitay tili o'rganish vazifasi tushirgan. Xitay tajavuzchilari Sharq Turkiston xalqini assimilyatsiya qilishdan iborat razil maqsadiga yetish uchun atalmish asabiylik tukmati bilan turmi va lagerlarga tutqun qilingan Sharq Turkiston xalqini har xil vositalar bilan Xitay tili o'rganishga majburlaganligi isbotlangan edi. Xitay tajavuzchilari yana lagerning sirtida yashayotgan xalqni mo Xitay tili o'rganishga majburlayotgan bo'lib, yaqinda Sharq Turkistonning Oqsu viloyatida xalqga har kuni bir jumla Xitay tili o'rganish vazifasi tushirgan. Hamda xalqni ishq darvozalariga qora doska esib, har kuni o'rgangan jumlani qora doskaga yozishga majburlagan. Tungan boy izzatining dafsandi qilinganligiga o'ksib yig'ladi. 13 aprel zimistan to'ri bergan xabarda ma'lum bo'lishicha, Xitay tajovuzchilari Gansudagi yangi salingan masjidni musulmonlarning ko'z oldida chaqqanligiga chidamagan Tungan boy masjid qorosida yetib olib o'ksib yig'lagan. 11 aprel Xitay tajovuzchilari Gansu o'lkasi Linsha Xuizu avtonom rayoni Chaogajuan kentidagi putkili 2 oy bo'lgan bir masjidning gumbazi va taqalarini hech qanday bexatarlik tadbir olmay cho'ng kiram bilan chaqqan. Çekilgan taqıdın çüşken kesekler mescidinin bir kısım yerini buzu etken. Yerlik Müslümanlar Xitay'nın bu kılmışıga kattık narazılık bildirgen. Xitay'nın Müslümanlarının köz aldığı mescidini çekiştin ibaret horluluk çıdımıgan birkaçı Tungan boy mescid kurusu da yetivelip öksüp yığılgan. İlginleşe Xitay tecavüzçilerinin ilgiri tarqatkan bir mehbi hücceti aşkarlanan bulup, hüccette barlık dini sorularını Xitaycı üslubda yasaş, İslam uslubi, Arab uslubini bir tutaş əməldən qaldırış təkidlənən. Xitay təcavüzçiləri məzkur məscidinin gümbəzi və taxtasını çıxış qılmışığa məscid Səudi uslubida salınğan degan bahanını göstərgən. Sharq Turkiston hay'ati Al-Ray TV muxbirining ziyoratini qabul qildi. 8 aprel Sharq Turkiston tashkilotlar birligi raisi va Ma'arif jamiyati raisi Hidoyatullah O'g'izxon, Sharq Turkiston ulamolar birligi muavin raisi Sirojiddin Azizi va birlikning da'vat guruhisidan Habibulla Kusani va Mahmudjon Damollam qatorliklardan tashkillangan bir hay'at islom dunyosida Sharq Turkiston masalasini tunutish Devlet erbapları, ictimai teşkilatlar ve cemaat erbapları ve Arap cemiyetinin kollayışını kolluğa keltiriş için başlayan diplomatiya hareketinin devamı müsbeti de Kuveyt'e yitip bargan idi. Şarkı Türkistan hayeti tünügün 11 aprel Kuveyt'teki en çok akbarat oranı bulan Al-Ray TV muhbirinin ziyaretini kabul kılıp, Xitay'nın Şarkı Türkistan'da yürgüz batkan İslam dinine ve Müslümanlara karşı cinayi kılmışlarını ve Xitay'nın Şarkı Türkistan halkını lagir ve türmelerde kırgın kılı batkanlığını tepsili tunuşturdu. Hem de Arap Müslümanları ve İslam ellerinin Şarkı Türkistan meselesi hakkında kütken ümitlerini bildirdi. Hayat yana 11 aprel keşte Kuveyt Halkara Hürriyet Cemiyeti Reisi Fawaz Unayzi ve Kuveyt Kişilik Hukuk Cemiyeti Reisi Doktor Yusuf Sakar bilen bir yerge gelip, muhim meseleler üstüde fikir almıştırdı. Hem de alakadar meselelerini muhakeme kıldı. Xitay Uyghurlarni yana masala topshirish va pash qilishga majburladi. Xitayning Charchan noyasidagi faqat bir yezidilla atalmish qori kuchlarga oid 3500 parcha pash qilish jadvali yiqqanligi kuchlik diqqat qo'zg'adi. Charchan noyalik hukumat turbatida 9 aprel kunda e'lon qilingan bir parcha xabarda ko'rsatilishicha, Charchan noyasining yangi o'stan yezidagi amma atalmish qori kuchlarga qarshi kurash qilish haqidagi bir safarbarlik yig'iniga uyushtirilgan. Yig'inda Xitay doirlari xalqni atalmış qari kuchlarga doir o'zi biladigan uchurlarni qat'iy pash qilish haqida topshiriq bergan. Xabardagi suratlardan yezidagi qeyri yosh uyg'urlarning qo'lig'i qayg'a sarqitib berilganligi va yig'in oxirida har bir kishining radki tizilib turib, o'zlari pash qilgan bir parcha qog'ozni
Xitay xodimlari ko'tirib olgan pashqilish sandiqiga selayotganligi ko'rsatilgan. Cherkan oylik hukumat o'ridagi xabarda naq maydondagi safarvarlikdan keyin qari kuchlarga munosabatlik 3500 parchadan ortiq pashqilish jadvali yig'ib olindi deyilgan. Xitay markaziy doiralarining yo'l yo'riqiga asosan vatanimiz Sharqi Turkistonning hamma yerida atalmish qari kuchlarni tozalash va razillikni tugutish harakati qo'zg'algan edi. Yaqinda Boyinqulon oblastlik hukumat mushaxta bergan bir uxturishida qari kuchlarni milliy bo'lgunchilik, dini asabiylik va terrorlik bilan shug'ullanadigan tashkilotlar va jamoatlar asosiy qatlamga suqunib kirib, uni monopol qilib olganlar, yurtdoshlik, tuqqanchilik, dindoshlik rishtisi bo'yicha guruh uyushtirganlar, bo'lgunchi dini asabiy kuchlarni qanot ostiga olgan 200-dimichi kadrlar, chet eldagi qari guruh va razil kuchlar bilan aloqasi borlar va boshqalarni ariz qilishga qudratqanlar deb sharhlagan. Chet ellardagi uyg'ur kuzatuvchilar atalmish qari guruhlar va razil kuchlarni tozalash harakatining asosliq nishonining yanada uyg'urlar ekanligini bildirmoqda. Ularning qarashicha yuqoriqi yangi o'stang yesidilla 3500 dan ortiq uchur yig'ib olinishi yana nurg'un uyg'urlarning yo'qolang bahonalar bilan lagerlarga qamildiganligidan darak beradigan. Xitoy Urumchidagi uyg'ur mahallalarining chekilishini taraqqiyot deb tushundirdi. Wall Street Journal gazetasining 10 aprel kuni bergan xabarda bildirilishicha, Xitoy doiralari Urumchidagi ko'ni uyg'ur mahallalarining chekilishini va ko'chalardagi sanoqsiz kameralarni taraqqiyot va bexatarlikni ilgari surish deb tushundirgan. Wall Street Journal gazetasining muxbirlari o'tgan yili 11 ayda Sharqi Turkistonga qilgan ziyorati davomida Sharqi Turkistonning markaziy Urumchi shahridagi nurg'un uyg'ur mahallalarining chekilib tashlandiq joyga aylinib qolganligini xabar qilgan edi. Halbuki atalmish Shinjong Uyg'ur Abdunur Aylik uchur axborot ishxonasi oldingi juma kuni muxbirlarning bu vaqtdagi savoliga qaytirgan yozma inkosida bu uyg'ur mahallalarining chekilish sababining ba'zilar ilgari surgandek uyg'urlarni tarqoqlashtirib o'tish va kontrolni qulaylashtirish emas, balki ko'ni uylarni chekib tuzab, rayonga taraqqiyot akilish ekanligini ilgari surdi. Ular yozma inkosida Urumchidagi masjidlarga kamera o'rinlashtirishki sababni Yangi Zelandiyadagi masjidda yuz bergan qalliq hujumiga bog'lab, mazkur qalliq vaqa diniy so'rinlarda kuchlik bexatarlik tadbirlarining zarurligini isbotlab turmoqda degan. Va bu kameralarning musulmon ommasining diniy faoliyatlarining bexatarligiga kafolatlik qilish uchunligini ilgari surgan. Mazkur gazet muxbirlari yana Urumchidagi ziyorati davomida aslida Urumchining eng qaynoq markazlaridan Dunkovrik atrofidagi navoiylarning yo'qab ketib, uning o'rniga non madaniyat bog'ichisi nomidagi bir bog'ichi yasalganligini ko'rgan. Atalmış Uyghur Abdunur Rayon dairleri mezkur bağçığa 50 milyon yuan meblağ selip, bu yerde Uyghurlardan 1000'den uşuq kişiye işbergerlikini ilgiri sürgen. Wall Street Journal gazetinin muhbirleri ulardan bu suni barpa kılıngan bağçılarda işkı selini vatkallar, lagırdan çıkan kişiler mi o dep soruğan. Bırak dairler sualgı cevap vermegen. Muhbirlar 2018 yılının ahırda Ürümçigi kılgan ziyareti devamıda Ürümçideki nüfusunun Bir yil burunqa qaraganda ko'p shalanglab ketganligini bayqagan. Doiralar Wall Street Journal gazetasining muxbirlarini Urum shahridagi har qaysi millatlarning nufus nisbati bo'yicha qilingan statistika bilan ta'minlashni rad qilgan. Shuning bilan birga Urumchi nufusli Uyg'urlar sonining 2016 yildagi 53.12% dan 2018 yildagi 92.12% ga o'rliganligini ilgari surgan. Biroq ular Xitoy nufusi va ko'chman bo'lib kelgan Xitoy nufusining qanchalik o'rliganligi haqida to'xtalmagan. Halbuki Wall Street Journal gazetasining muxbirlari Uyg'ur mahallalarida odamning ko'rinarlik darajada ozib ketganligini bayqagan. Bir Uyg'ur muxbirlarga burun bu ko'chalarda hafta oxirida odamlar patmay qoladi. Hozir ko'chalar qop-quruq bo'lib qoldi degan. Shokrat Mutallipovning biologiyalik tajribada Xitoy bilan hamkorlashayotganligi g'ulg'ul qo'zg'adi. Erkin Osiyo radiosining xabarida bildirilishicha, buningdan 10 necha yil ilgari Uyg'ur olimi Shokrat Mutallipov o'zining g'ul hujayri sohasidagi bo'sish xarakterlik natijalari bilan Amerika va Yevropaning tabiiy fan sohasini zilziliga keltirgan edi. Shuningdek, yana Shokrat Mutallipov tabiat va g'ul hujayri g'uli degandek xalqaro eng nufuzli tabiiy fan jurnallarida Arqama arqadan o'zining hujayri sohasiga mansub eng yangi tadqiqot natijalarini e'lon qilib kelgan edi. Ammo yaqinda muyan bir qism ijtimoiy taratqularda Shokrat Mutallipovning Xitoy olimlari bilan hamkorlashib, gen tadqiqoti bilan shug'ullanayotganligi haqida turli uchurlar o'tirg'i chiqishga boshlandi. Facebook betlarida tarqalgan bu vaqtdagi ma'lumotlarda Shokrat Mutallipovning
Xitoy rejimi ta'min etgan zo'r sommalik tajriba xarajatini qabul qilganligi. Shuningdek, Xitoy qurib bergan tajribaxonada Xitoy olimlari bilan birlikda gen tajribasi qilinayotganligi aytiladi. Muhojiratki Uyg'ur jamoatini hammadan bak cho'chitgani Xitoy rejimining haqsiz salomatlik tekshirish nomida necha million Uyg'urning to'liq gen avrishkisini to'plab bo'lganligi hammaga ma'lum bo'lgan ahvolda Uyg'ur xalqi faxrlanib yurgan bir Uyg'ur olimining vositalik holda Xitoy rejimining allaqandoq muddaolari uchun xizmat qilishi bo'ldi. Facebookdagi bu xil yozmalarga o'z noroziligini bildirib inkas yozganlar orasida Shohrat Mutallipovning singlisi 10 necha yildan beri Shohrat Mutallipov bilan to'ralma g'ul hujayrisi sohasida zich hamkorlashib kelgan olima Maysam Mutallipovaning bo'lishi bu vaqtdagi munozirni texmi ulg'aytdi. Amerikaning eng daңlıq oliy maktablaridan bo'lgan Massachusetts texnologiya institutining professori bo'lib ishlayotgan hamda xalqaro to'ralma g'ul hujayrisi sohasidagi eng nufuzli olimlarning biri sifatida tanilgan Shohrat Mutallipovning singlisi Maysamning Oksi va Xitoy bilan bo'lgan hamkorligi haqida qilgan so'zlarini shundaqla Shohrat apandining radioga yo'llagan yozma bayonotini atki xabarimizda diqqatingizga sunamiz. Amerika urush paroxoti Janubiy dengizning datalashdagi rayonlarda harakat qildi. Bloomberg xabarlari va Fransiya agentligi qatorliklarining bildirishicha 9 aprel chorshanba kuni Amerikaning oz deganda 10 dona F-35 tipli kurashchi ayroplani bilan to'liq qurollangan zo'r harbiy paroxoti Janubiy dengizda datalashdagi rayonlarda harakat qilish orqali Xitoyga yana bir qatim kuchli signal berdi. Mazkur xabarlarda bayon qilinishicha USS Wasp deb atalgan dengizda va quruqlikda o'xshashli harakat qila oladigan urush paroxoti chorshanba kuni Filippin bilan o'rtaq harbiy manevr o'tkazgan. Mazkur harbiy paroxot Xitoy o'ziga tavalligini ilgari surib egilib olgan Skarboro dengiz to'piligiga 25 dengiz mili keladigan yerda harakat qilgan. Garchi Amerika Davlat Mudofaa vazirligi bu harakatini aniq dalillamagan bo'lsa-mu, biroq atrofdagi Filippinlik baliqchilar tortgan ko'rinishlarda urush paroxotidagi kurashchi ayroplanlarning uchib qo'nganligi ko'rilgan. Xabarlarga qaraganda bu Amerikaning to'liq qurollangan urush paroxoti orqali Janubiy dengizning safar erkinligi masalasida Xitoyga bergan aniq signali bo'lib hisoblanadigan. Xitoy tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Lukang chorshanba kunidagi bayonotida bu vaqtda to'xtalib, rayonga tabe bo'lmagan davlatlar Janubiy dengizda qalaymaqonchilik tug'dirmasligi kerak degan. Ma'lum bo'lishicha, bu qatimqa Amerika bilan Filippinning birlashma maneveriga ikki davlatning 7000 nafardan ortiq askariy kuchi qatnashgan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mushada oxirlashdi. Inshaalloh, atki programmamizni ko'rishguncha sizlarni janobi Allohga topshiramiz. Shuna qilib program oxirida ekran orqasidagi barcha xizmatdoshlarimga ko'pdan-ko'p rahmat aytaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakotuh.